Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana China Motors'ni Skalatadamiz. Mana bunaqa avtomobillar kelgan. Haqiqiy pul topar avtomobillar. Azimjon akam shu yerda, xudo xohlasa bir chiroyli qilib narx-navolarni o'zi chiroyli qilib aytadi. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa, hozir orqamizda turgan texnikalarni hammasini nalichinida bor ekanlar. Shoshilamiz. Oz qolgan. Olaman degan insonlar bo'lsa, pastga nomer qoldiraman, ana shu nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilib, Afsona TV'dan ko'rdim desalaring, albatta aksiya qilib beradi. Hammaga omad tilaymiz, videolarimizni boshladik ekanlar. Sog' bo'linglar. Azimjon aka, hormang endi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzimisiz? Charchamay, sizlar bilan. Rahmat. Assalomu alaykum, Afsona TV kanali kuzatuvchilari va a'zolari. Mana bugun Gurzovoy texnikalarimizga bu o'zi yuklab, o'zi pul topadigan, bu nomi nimada o'zi? Adashmasam, Chakman L3000 manipulyatorlari. Manipulyator. Qaysidan boshlaymiz aka? Bular hammasi hozir bir xil menimcha? Yo'q, bu yerda 2 xili bor. 2 xilmi? 6-3 tonnalik va 12 tonnaligi bor. Ha, 12 tonnalik bu 6,5 tonnali pastda. Bu teskari, u 12, bu 6. Ha, 2-10 ni almashtirib qo'yamanda. Keling, bo'lmasa bunisidan boshlaymiz aka. Buni motorlari haqida bir qisqacha ma'lumot berib o'tkazsangiz, xudo xohlasa, o'zi anaqa 270 vatt kuchga ega. O'zi eng qizig'ini aytib o'taman akalar. Metan bemalol tushaveradi. Ha, metan ham tushadi. Balonlar miyaxki. Ha, almashtirish hojati yo'q. Almashtirish hojati yo'q. Qo'shimcha nimalar qo'yilgan? Shtobi yumshoq yurishlik uchun mana bunaqa yumshoq narsalar qo'yilgan, rezinkalar aka. Bu yerdan boshqariladi. Bu yerdan boshqariladi, bemalol bu yerdan boshqariladi. Mana bu yerdan boshqarsangiz ham bo'ladi. O'ng taraf, chap tarafdan boshqarsa bo'ladi. Pulti ham bor kamiga. Pulti bor, konditsioner, hamma narsalari bor. Ichkarida. Uzunligi qancha buni aka? Buning uzunligi 710. 710. Akalar, sirasi yoni 204. Sirasi bu savolga berib o'tgan sababi ko'pchilikka qiziq bo'lishi uchun sirasi buni asosiy ma'lumotlarni berib o'tkazish harakatida bo'lyapman. Bu o'rta tepadagi strelani ko'ryapsizlar akalar. Strelani uzunligi 3 metr, 13 metrga bo'ladi. 13 metr akalar, mana 13 metr. Sababi ham o'zi oladi. Masalan, pilta yuklaydigan bo'lsangiz, bu yoqdagi plitani o'zi olib, yuklab, xohlagan joyingizgacha bemalol 3 metrdan 13 metr bo'ylog'i bo'lsa, 1-2 tajgacha chiqaraveradi. Aha, bemalol chiqaradi. O'zi o'nlashtirib ham beraveradi ekan aka. 13 metrga chiqqandan keyin uni yuk ko'tarishi kamayadi. Ha, uni bilamiz, kamayadi, to'ppa to'g'ri. Yuring, chiqani bo'lmasa, bu yoqlarini ham ko'rsatamiz. Qo'shmos bu albatta aka. Qo'shmos. Ana qo'shmos ekan. Nechta tonna oladi bu hozir? Bu mashinamiz 18 tonna. 18 tonnalik. O'rtacha hisobda 18 tonna bo'lsa, bo'lmasa ancha pilita oladi. Ancha pilita. Pilitani agar kengligi katta bo'lsa, mana bular polni ochilib pastga tushadi. 2,5, 2,6 bo'lsa ham bemalol qo'shimcha bo'laveradi. Ha, demak, mana bu bortlar ko'ryapsizlar, har bittasi addini bo'lgan, 2 metrdan bo'lsa kerak menimcha. Bortlar yotadi hammasi yoki 3 metrdan. Xullas, mana addini nimalari bor ekan. Bular tentovka emas, to'g'rimi? Ruxsat yo'q. Tentovka yo'q. Tentovkaga ruxsat yo'q. Zapaska balonlari bor ekanlar mana. Ko'rishlaring mumkin. Hozirgi mana bitta naqd pulga narsalar turibdi. Zadniy kameralari bor mana. Qo'shimchasiga zadniy kamera bor ekanlar. Undan tashqari qarang, bunga metan tushadi dedingiz. Metan tushadi. Euro 5. Euro 5 ta motor, Euro 5 motor. Bunga garantiyalari bor, xudo xolasa. Garantiya 1 yil motor, korobka, zadniy mos, reduktorlarga garantiya bor. Ha, bir yilga. Bir yilga. Mana akalar. Mana zadiy moslari. Ko'rishlari mumkin. Resor, balon. Zapchastlar bilan qanaqa endi aka bular? Zapchastlar ham, zapchastlar o'zimizda bor. Ha, zapchast o'zlaringda bor. Muammo yo'q, xudo xohlasa. Muammo yo'q zapchastda. Ishi bo'lsa, qanaqadir haligi nima deydi, ishlab chiqarish bo'lsa, yana ham yaxshi bo'ladi. Sababi ham yo'q, o'zida bo'ladi, hamma pul o'ziga qoladi. Chiqargan texnikasini o'zi olib borib, o'zi o'rnatib kelaveradi. Bemalol. Salonni ham bir ko'rsatamiz buni, kabinani, nima deysiz? Rasxod qanaqa buni? Xo'p. Ramasini baquvvatligini qarang aka. O'ta baquvvat akalar, mana L3000, Chakman L3000 akalar mana. Ko'rishlaring mumkin. 270 vatt kuchiga ega. Tepasida mana quyoshdan asraydigan sonsi zashniklari ham bor akalar mana. Keyin Chakman hozirgi kunda juda yumshoq qildi. Aha. Oldida ham bor, podushkalar oldida ham bor. Oldi orqa turuv joyida ham bor ekanda aka. Shu uchun bu hozir yumshoq bo'lib ketdi. Mana akalar, narx qancha endi buni aka? Buning narxi 60 ming. 60 ming dollar. Naqd pulga turibdi. Cheriz banki qilib olsak ham bo'ladimi? Bo'ladi, farq qilmaydi. Cheriz banki qilib olsa ham bo'ladi. Bu uni undan uzunidan bor. Undan uzunidan. Ha, demak, borib bankdan kelishsa, sizlardan shartnoma olaveradi bemalol. Sizlar shartnoma berasizlar.
Bunumuz kanaka endi aka? Bunumuz 12 tonnalik. 12 tonnalik. Aha. Bunga farqlari strela uzunligi 14.5 ga chiqib ketadi. Aha. Uzunlik uzunidan. Uzunidan. Aha. Keyin oyoqlari 4 talik, mana u tomon. 4 talik. Keyin buni bu yerdan ham boshqarsa bo'ladi. Ha. Boshqaradigan joylari bor. Ko'pding? Aha. Lekin bortni uzunligi bir xil 7.10. Ha, bort uzunligi bir xil. Aha. Mana akalar. Bu yerdan ham boshqarsangiz bo'ladi ekan, bemalol. Boshqarsangiz bo'ladi. Hozir mashinaning ichini ko'rsatishga kiramiz. U mashinaning ichi juda komfort. Mana ichkarilari akalar. Bu 3 oy ham bir xil. O'z hisobda 3 oy ham bir xil ekan. 2 oy, aha. Yo'q, bu 12, bu Yo'q, bu bortlari bir xil ekan-ku. Bortlari bir xil, tonna bir xil. Tonna bir xil. Faqat strelada farqi bor. Strelasi bir xil. Strela uzunligi 2 xil. Ha, ko'tarishi ham bunga ko'p. Ha, bunda ko'p. Aha. Nariginga nisbatan o'z baquvvatligi ham bilinib turibdi. Bu naborot ko'proq yuk oladi akalar, sababi ko'proq tonna ko'targani hisobiga ko'proq yukni yuklaydi. Ham tezroq. Buni rasxodlari qanaqa endi aka? Rasxod salarkada 27 tadan boshlanadi. Ha, 27 ta rasxod qiladi. Aha. Yuksiz. Ha, yuksiz holatda. Yuksiz holatda. Endi ketaveradi. Qancha ayamaysiz, shuncha kamroq rasxod qiladi. Gazni ko'p bo'lsalar shuncha ko'p rasxod qilib tashlayveradi. Ha, buni narx qancha endi? Buning narxi 71500. 71500. Qolgan joy bir xil. Qolgan joylari bir xil, ha. Strela bilan nimasida farqi bor ekan, xolos ekan-da. Strelada farqi bor. Ha, ot kuchlari ham bir xil ekan mana akalar. Bir xil ot kuchi, ikkalasi ham. Xo'p, tentga ruxsat yo'q, ular faqat bortli akalar. Kimga qiziq bo'lsa, kelib ekrandagi nomerlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar, i bo'lmasa Toshkentga kelib, China Motors ofisiga kelib, bemalol kelib minib ko'rsangiz. Yaqqanini talab ketishingiz mumkin. Nima dedingiz? To'ppa to'g'ri akajon. Xo'p. Telefon nomerlari qanaqa bunga aka? 90lik. 90lik. 200 4477. 4477. 71lik. Ha, 71lik. 71lik 244 77. 4477 raqamiga qo'ng'iroq qilinaveradi. Mana akalar, chakmanning ichi bu. Manipulyatorlarimizning ichi. Aha. Mashina komfort, ana signallar 2 xil. 2 xil shahar ichida, shahardan tashqarida. Nima bo'ladi? Bu nechta nima bo'ladi? 8 talik. 8 talik. Kondisionerlar bor. Kondisioner bor. Kechka bor. Bu ruchnoy. Ruchnoy tormoz bor. Mana bu yerda o'zini spalnisi bor. Spalnisi bor. Spalni tagida kluch pul hisobga donmalari ham bor ekan-a. Qo'shimchasi. Bu yerda agni tushdinglari ham bor, avariya bor. Mana akalar. Nima kerak bo'lsa shu avtomobilga, nima kerak bo'lsa hammasi bor ekan mana. Hurmatli obunachilar. Bular cheklangan miqdorda parda qo'yadigan joylar qo'yilgan. Ha, bunda aylantirib kurilavoy pardalari bor. Monitori 360, hamma joyini ko'rsatadi. Ya'ni 360 gradusli. Monitor hamma ko'rsatadi. Gap yo'q. Ya'ni sensori. Mana ko'rishlaringiz mumkin akalar, bu avtomobilimiz hozirgi momentda cheklangan miqdorda kirib kelgan. O'shaning uchun olaman degan insonlar tezroq to'lovni qilib sotib olishlaringiz mumkin. Bundan tashqari aksiyali mashinalar bor, hozir ularni ham sizlarga bir boshdan ko'rsatib o'tamiz. Nima deysiz aka? Ketdik bo'lmasa o'shalardan ko'rsataylik, ha aka. Mana akalar, ichkarisini ham ko'rib oldingiz. Bu chakmanlarda eng qizig'i hammasining ichkarisi bir xil aka. Ichkarisi bir xil. Ha, bundan tashqari ham mashinalar bormi aka? Aksiyalik mashinalarimiz bor. Ha, bu yoqda aksiyali mashinalar bormi aka? Aksiyalar mashinalar soni cheklangan. Chakman furgonlari bor, ha? Furgonlari, ha. Buni bularni bortlari ham kelganmi? Har xili kelgan. Ha, har xilidan bor. Hozir faqat aksiyada hozir shu furgonimiz necha metr bu? 9 metrlik furgonimiz aksiyada. 9 metr. Bu ham 270 ot kuchiga ega. 270 ot kuchiga ega. Ikkalasini u bilan buni bir xil ichlari bir xil. Ha, ichkarilari bir xil. Bir xil, bir xil. Ha, ya'ni kabina bir xil ichkarilar. Yumshoqligi yumshoq bo'lsa kerak buniki, ha? Balonlar. Padushkalik bo'lgan. Padushkalik bu ham oldinni ko'rishingiz mumkin. Bunda ham bor, orqada ham, oldida ham bor, ha? Oldida ham mana. Ha, bunda ham bor ekan, bo'ldi. Bunda ham xuddi shu narsalar bor. Balonlar mi yaxshiki? Yumshoq balonlar qo'yilgan. Buni almashtirish hojati yo'q ekan-da bo'lmasa? Yo'q, yo'q, balon umuman almashtirmaysiz. Mana ko'ringlar, svarka bo'lmagan, taglari, ramalari mana bunday qilib qo'yilgan. Zaklovka qilingan mana akalar. Mana. Zavodskoy. Zavodskoy bu. Risollar shu 40 tonnalik mashinalarniki. Mana 40 tonnalik. Haqiqiy gurzovoydiki. Mana. Mana. Ayrim mijozlar aytadilar-ku sizlarga qimmatroq, arzon joylar bor deganlarga. Ana bu Zavodskoy o'zini plombasida kelgan. Qarang, bir, ikkita, uchta profil berilgan.
Koşumça. Koşumça berilgen. Mana bu profilinin oxirgisi ana teskari taşlangan bu yorulmaydı degani. Aha. Teskarisi ham bor. Shu uchun ayrim joylarda agar arzon kirsalar, xuddi shunaqa emas u, svarka qilingan. Oddiy qilib qo'yilgan, ha? Oddiy qilib qo'yilgan. Shunga e'tibor bersalar zo'r bo'lardi. Mana akalar. Monitorlarini zadniy kameralar bor. Zadniy kameralar boshqacha katta bo'lib kelgan. Ha, zadniy kameralar bor. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamasiz? Mana do'stim ham shu yerda, xudo xolasa. Kanal obunachilari, barchalarga langar assalomu alaykum. Chakman O'zbekiston territoriyasiga o'z o'rnini topib bo'lgan texnika. Yo'llarga ham ko'ramiz. Sig'ini ham ko'rdi, sovug'ini ham ko'rdi. Havoni, injiqliklarini ham ko'rdi. Xudoga shukr. Nima deydi? Talabga javob beradigan xalq ishonchiga kirib bo'ldi. Trassani shefi. Shefi shu. Chaqqa gap yo. Ishonchman, shu bir narsani aytib o'tmoqchiman. O'zim imminda shu podpischilarimizni, obunachilarimizni eshitdim. Bizni podpischilar ko'rib, o'z vaqtida shunaqa mashina xarid qilishgan. 9 metrlik chakman avtomashinasiga, furgonga 36 tonna yuk bosdim degan nima o'zim qulog'im bilan eshitdim. Bemalol ko'taradi, resori 40 tonnalik yuk bosgan. 9 metrlisiga. 9 metrligiga. Ko'taradi, 2 metrdan ko'taradi. Mana. Furgonlisa, oching bo'lsa bir ko'raylik ichkarisi qanaqa ekan buni. Mana akalar, ichkarisi. Mana 54 kuba. 54 kuba mı bu? Vos svet bor ekan. Oxirida bitta svet bor mana akalar. Uy portichka deb-pa uni men. Svet o'sha, aka? Svet, svet. Ha. Mana azobunachilar. Endi bitta uni nima qolsa bo'ldi, ashqa qolsa bo'ldi-da. Taglari mana qalin listdan bo'lgan temir. Zapaskalari bor. Hozirgi momentda nalichida bormi bu ham? Nalichida tayyor. Aksiyada buning o'zi narxi. Qancha aksiya qilib beryapsiz hozir? Aksiya deyapsiz, ko'proq shekillar mo'jalda. Yo'q, kam qolgan. Mashina soni kam qolgan. Aha. Narxi hozirgi kunda 42 ming. Ha, 42 ming dollar. Aha. Va hozirgi mana 42 ming, ha? 42 ming. 9 ming dollar. Avval 44 sotardik. 44-45. Do'stim, mana qarang, uje arzonlaganda. Narx, ha? Ha. Narxlar mana azobunachilar ancha tashlagan, arzonlagan. Olidoqon insonlar bo'lsa, ekranda nomer qoldiramiz, ana shu nomerga. 7,5 metrlik bilan 9 metrlik o'z narxi bir xil. Ha, 7,5 bilan. Faqat bunga aksiya. 7,5 bilan buni narxi bir xilmi? Bir xil bo'lgan. Nima sababdan unda ortiqcha joy bor buni? Yo'q, yo'q, bu aksiyada. Shu uchun. Ha, bu aksiyalik uchun. Shu uchun. Ha, 7,5 metrda ham narxi. Yaqinda agar aksiya tugasa, narxi 44 ming. O'zining holatiga qaytadi, ha? Albatta. Mana uzoq yo'llarga ishlayman, pul topaman degan akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Nima dedingiz? Shunaqa, shunaqa. Aka, bu O'zbekiston ichiga chetga qatnayman deganlar biladigan bo'lsa ham, Yevropa standarti motorlari. Albatta. Avtomobil qurilmalari hammasi bor. Yevropa standartlariga javob beradi. Yevropa standartlariga albatta javob beradi. Bemalol Yevropani qaysi davlatiga minib olsangiz ham bo'ladi, misol Salarka bilan, dizel bilan. A, O'zbekiston ichiga yuraman deganlar biladigan bo'lsa, endi baribir metan qo'yib, bemalol metan birga bir tushadi. Mana akalar, metan qo'ydigan joylari ham juda ham oson. Bu yerdan 2ta 2ta qilib qo'yib, oldiga 850 bemalol ketaveradi, ha? Aha. Mana hozir o'sha bu sinalgan mashinaku chakman menimcha. Ha, bu hamma joy. Bu qachondan beri, mana 2 yildan beri, 3 yildan beri chakmanlar o'sha O'zbekiston bozorida, masalan, biz o'zimiz reklama qilib yuribmiz, juda ham ko'p kelyapti. Hozirgi momentda aksiyada ekan. 7,5 metrli bilan 9 metrli narxi bir xil ekan. Tanlab olish imkoniyatingiz bor. Hammaga omad tilaymiz. Albatta videomiz China Motors ofisidan bo'lgan. Sog' bo'lasizlar akalar. Aka, sizga ham rahmat. Mayli akajon, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Azim aka. Ho.